terma jamoaga chaqirilayotganingiz nima bilan bog'liq deb o'ylaysiz? Men o'ylayman, ya'ni milliy terma jamoa murabbiyi futbolchilarni bunaqa etishi noto'g'ri deb o'ylayman. Shu talantni necha foizidan foydalandim deb hisoblaysiz bugungi kunda? Necha foizidan foydalana oldim? Necha foizi qo'ldan chiqib ketdi deb o'ylaysiz? Paxtakorda bor, Navbahorda yo'q. Navbahorda bor, Paxtakorda yo'q narsa bormi bu ikkita jamoaning o'rtasida? Paxtakor yangi rahbariyat bo'lgandan keyin men bilmadim ular qanaqa gaplashdi, qanaqa kelishdi. Atrofingizda yaxshi insonlar bo'lmadi, aynan ko'tariladigan paytingizda. Hayot shafqatsiz. Afsuslanasizmi ertaroq ketmaganingizdan O'zbekistondan? Paxtakor jamoasi bilan uy masalasida sudlashdingiz. Mibtanman deb aytishdi, 15 kunda bo'shatib berdi deb aytishdi. Siz Namangandasiz, sizga qo'ng'iroq bo'ldi. Ha, ota-onamni oldida o'zim g'alati bo'lib qoldim. Hozir atrofingizdagi insonlarning necha foiziga bemalol qo'rqmay siringizni aytishingiz mumkin? Navbahor jamoasining yutug'i o'sha muxlislari juda ham ko'p. Va so'nggisi Paxtakor yoki Navbahor. Hozir YouTube monetizatsiyasini o'chirib qo'ygan. Bu degani ushbu platformadan hozir hech qanday daromad kelayotgani yo'q. Lekin biz sizlar uchun sifatli kontent taqdim etishda davom etmoqchimiz. Buning uchun bizga sizlarning yordamingiz kerak bo'ladi. Sportsoz doim sizlarga eng yaxshilarini ilinadi. Mana shunday vaziyatda bizni qo'llab-quvvatlashingiz juda ham kerak. Buning uchun siz like va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishingiz lozim bo'ladi. Ana shunda siz Sportsozni qo'llab-quvvatlagan bo'lasiz. Aslida bu juda oddiy detal, lekin siz shu orqali kanalimizning o'sishiga o'z hissangizni qo'shishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Hali eng zo'rlari oldinda. Assalomu alaykum. Dangal loyihasi. Biz doim sizlarni eshitamiz. Juda ham ko'plab iltimos, talab va takliflardan so'ng bugun ortda qolgan mavsumda O'zbekistonning eng yaxshi futbolchisi deb e'tirof etilgan Jamshid Iskandarov bilan suhbat uyushtirdik. Assalomu alaykum. Jamshid aka, xush kelibsiz. Taklifga yo'q demak, ma'ziz bo'lmasa ham ofisimizga kelganingizdan biz juda ham xursandmiz. Avvalambor assalomu alaykum. Taklif uchun juda ham xursandman. Rahmat. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Tayyorman. Siz Odil Maxsenov. Xo'p, sizchi Katanis terma jamoa bosh murabbiy ruliga kelgandan keyin juda ham ko'plab jurnalistlar, shu jumladan men ham, yoki sheriklarim, hamkasblarim Bekzutdek Isayev, Jaloliddin Qobuljonov ham ikkita press konferensiyada Katanisdan sizni so'radik. Nega Jamshid Iskandarov yo'q deb. O'shanda avvaliga yumshoqroq javob berish harakat qildim murabbiy. Keyin lekin bo'yi past, jismoniy holati javob bermaydi deb aytdi. Buni qanaqa qabul qildingiz? Endi to'g'risini aytsam, bu narsalardan to'ydim, juda ham ko'p eshitdim. Ya'ni mana shu so'zlarni. Ha, bu so'zlarni juda ham ko'p eshitaman odamlardan. Endi bu gapiga keladigan bo'lsak, baribir odamni ranjitadi. To'g'risi, chunki men o'ylayman, ya'ni milliy terma jamoa murabbiyi futbolchilarni bunaqa etishi noto'g'ri deb o'ylayman. Chunki hamma oldida har xil futbolchilar bor-da, kichkina, katta, jussasi, ana fiziki, kuchli, ana ili slabiroq. Nu bunaqa etishi menimcha noto'g'ri deb o'ylayman. Chunki futbolchilar bor, kichkina bo'lmas, kichkina bo'lsa ham o'zini yaxshi ko'rsata oladi maydonda. O'sha masalan katta bolalarni ham ishini qiladi-da, kichkina bo'lishiga qaramasdan. Endi bu narsa endi odamni ozgina ranjitdi. Terma jamoaga chaqirilayotganingiz nima bilan bog'liq deb o'ylaysiz? Endi chaqirilayotgan sababini endi murabbiyni o'zi biladi. Xo'p, sizni fikringiz, sizni, ya'ni sizni nazaringiz bo'yicha nima uchun chaqirilmayapsiz? Endi qanaqadir kamchiliklarim bor o'shaning uchun. Endi men bu kamchiliklarimning ustida ishlayman. Endi murabbiyni o'zini qarashi bor-ku futbolga. O'zini taktik uslubi bor. O'sha narsalarga to'g'ri kelmasam kerak. Mana ortda qolgan mavsumda siz yilning eng yaxshi futbolchisi deb e'tirof etildingiz O'zbekistonda. Avvalo bu bilan tabriklayman. Rahmat. Keyin mana shu sovrinni qo'lga kiritganingizdan so'ng biroz tushunmovchilik demayman-u. Jaloliddin Qobuljonovni gapiraman loyihasida Bobur Abduxoliqov mehmon bo'ldi va rostini aytsam ishongandim. Endi baribir nima desam bo'ladi, rekord baribir rekordda. Rekord baribir rekordda. Ну, ko'rindiki, bu narsadan ko'ngli to'lmaganini va o'zi olishi kerak deb hisoblaganini ko'rsatdi. Sezdim, menimcha ko'rgansiz o'zingiz ham. Ko'rdim. Shunga munosabatingiz qanaqa? Yo, endi har bir futbolchini o'zini o'ylashi, o'zini qarori, fikri bo'ladi-ku.
Endi men nima deyman endi? Mana bu yil men o'zim tanlab qo'yganim yo'q-ku. Buni masalan shu 1 yil davomida qilib kelgan mehnatlarimizni o'sha muxlislar deymizmi, yoki xalq deymizmi, yoki shu kim o'sha oxirgi qarorni qabul qiladigan bo'lsa, o'shalar qabul qildi. Men o'ylayman, nohaq bo'lgani yo'q deb o'ylayman. O'zingizni 100% haqli deb hisoblaysiz so'raldi. Haqli bo'ldi degan 100% haqli bo'ldim deb o'ylayman. Jaloliddin Masharipov va Jamshid Iskandarov Toshkentga bir vaqtda kelgan, birga o'sha kvartiralarda turgan, bitta nonni bo'lib yegan paytlaringiz bo'lgan. Masalan, hozirgi Jamshid Iskandarov o'sha 12-13 yoshli Jamshid Iskandarovni ko'rib qolganda hayot haqida unga nima maslahat bergan bo'lardi? Birinchi o'chirdi, hammaga ishonmaslikni. Chunki ota-onamiz rosa etishgan. Har bitta odamga ishonish kerak emas deb. Nu, menda shunaqa narsa bor, azgina ishonib qolaman odamlarga. Ko'p menimcha pand yedingiz karyeringiz davomida shu narsadan. Endi bunaqa narsalar bo'lib turganda, nu, hozirgi kunda Xudoga shukr yo'q. Xo'p, o'sha vaqtga qaytsangiz, Jaloliddin Masharipovga ham nimadir aytish imkoni bo'lganda, do'stingizga nima degan bo'lardingiz yoshlik paytingizdagi Jaloliddin Masharipovga, o'sha 13 yoshlik. Endi Jalolni o'zi ham juda aqlli bola. Endi unga ham shunaqa maslahat berardim, chunki hayotda har xil odamlar bor-da, har xil odamlarga ishonib qolmaslikni. Mana endi ortga qaytib fikrlayapmiz-ku. Keling, ochiqcha savol beraman. Shaxsan men Jamshid Iskandarovni chunki men o'zim sizlarga qarshi o'ynaganim uchun, bilganim uchun men sizdan juda ham ko'p narsa kutgandim. Tengdoshimiz ikkalamiz ham bundan avval mana suhbatdan avval aytib berdim-ku sizga qarshi o'ynaganimizni, bizni tayanchali himoya uchun sizga 3 marta yeta olmaganini. Xo'p, savol, siz U16 da ham, U19 da ham, U21 da ham jamoaning asosiy javohiri edingiz, ya'ni asosiy playmakeri, hamma siz haqingizda fikr bildirardi, gapirardi. Yoshlar jamoasidan kelib chiqyapmiz-da hozir, kattalargacha keldingiz. Xo'p. Aynan professional futbol o'ynaydigan paytda nima bo'ldi Jamshid Iskandarovga? Aynan katta futbolga o'tadigan paytida, aynan yangi darajaga ko'tariladigan paytda juda ham ko'p muammolarga o'ralashib qoldingiz. Jarohatlar, paxtakorni qo'yib yubormagani vaqtida. Mana shu period bo'ldi-ku, davr. O'sha paytda nimalarni yo'qotdim deb o'ylaysiz? Nimalar qo'ldan chiqib ketdi deb o'ylaysiz o'sha davrda? Men bu narsalarga keladigan bo'lsak, men o'ylayman. Endi jarohatni ayblamayman. Endi bu sportda bor narsa. Men o'ylayman, mushti o'sha vaqtida O'zbekistondan chiqib keta olmaganim deb o'ylayman. Afsuslanasizmi ertaroq ketmaganingizdan O'zbekistondan? Albatta, afsuslanaman. Chunki o'sha bitta ikkitasini eshitasiz-u siz ham masalan qanaqadir taklif bo'lib turganini. Endi vohli emas, nu menimcha bir o'sha yaxshi payt edi-da. O'sha o'ynab O'zbekiston chempionatida ham yaxshi o'zimni ko'rsatib, o'sha milliy terma jamoa a'zosi bo'lib o'zim yaxshi ko'rsatayotgan paytim edi. Afsuslanaman. Endi o'ylayman, shu yaxshi mehnat qilmaganmanmi? Balki juda ham sodda bo'lgandirsiz. Menimcha shunaqa bo'lsa kerak. Chunki sizni juda ko'p vaziyatda sizdan foydalanishgan degan gap ham yo'q emas. Chunki keling ochiq savol qo'yaman. Paxtakor siz uchun juda ham katta pul so'ragan hamma jamoalardan. Endi kimdan necha pul so'raganini bilmayman. Yo'q, endi xorij jamoalaridan. Bilmadim, balkim bo'lgandir. Uzoq Xorazmda tug'ilgan va juda yosh paytida Toshkentga kelgan. Toshkent o'zi shafqatsiz shaharda, bu yerda hamma ham jon saqlab qola olmaydi. Kelib shu yerda jon saqlab qolib, mana shu darajagacha yetguningizga qadar hayot nimalarga o'rgatdi sizni? Kuchli bo'lishga. O'sha qanaqadir maqsad qo'ydingmi? O'sha maqsadga erishish uchun qaramasdan faqat shu tepaga oldinga harakat qilish. Chunki aytganingizdek hayot shafqatsiz. Azgina o'yladingmi, soddalik qildingmi, aytganingizdek qop ketasiz. Shu men o'ylayman, shu qanaqadir shu paytlar bo'ldiki, men shu o'sha narsada to'xtab qoldim. O'sha vaqtlarim ham kuchliroq bo'lishim kerak edi. O'sha kuchli bo'lib oldinga harakat qilishim kerak edi.
Mana jarohat olib, biroz futboldan uzoqlashib, biroz insonlarni yodidan ham ko'tarilib ketgan davrlaringiz bo'ldi. O'sha payt atrofingizda kimlar qoldi? Kutgan insonlaringiz necha foizi qoldi yoningizda? Endi yonimda oila a'zolarim bo'ldi. Endi bolalar ham bor edi, oshna og'ayni, o'rtoqlarimiz. Endi baribir o'sha nima deydi? Xalqning nazaridan ozgina qolsa, odam ozgina nima deydi? O'ylab qolar ekan. O'sha ko'rsatib, chiroylaringizni ko'rsatib yurganingizda, uji xalqning nazaridasiz, jarohat oldingiz, sizni hech kim eslamayapti. Bu ozgina odamni ranjitadi. Xafa bo'lasiz. Nu qanaqadir odamlar ham bo'ldi, qanaqadir odamlar ham yo'q bo'ldi. Nu bilib olasiz o'zingiz uchun. Hozir atrofingizdagi insonlarning necha foiziga bemalol qo'rqmay siringizni aytishingiz mumkin? Bunaqalardan kam, mana qo'lim bilan sanab berishim mumkin. Uji o'zim ham xohlamayman unaqa ko'pchiligiga ishonishni. O'zi aslida mana har bir futbolchini o'zining orzusi bo'ladi, karyerasini orzusi. Men bunaqa karyera qilaman, men mana bunaqa karyera qilaman. Xo'p, mayli, bugun siz Navbahordasiz, bugun Navbahor yetakchisisiz. Lekin keling orqaga qaytamiz, 10 yil orqaga. O'sha vaziyatda 10 yil avval Jamshid Skanderov orzusidagi karyerasi qanaqa edi? Har bitta futbolchini o'zining orzu niyati bo'ladi. Menda birinchisi olimpiadaga chiqish edi. İkincisi jahon chempionatiga chiqish. Uchinchisi endi shu Yevropada yaxshi jamoalarda o'ynash. Mana shu orzu niyatlarim bor edi. Xudo xolasa hali ham kechmas, harakat qilamiz, mehnat qilamiz. O'sha jahon chempionatida qatnashish va Yevropa jamoalarida o'ynash. Keling bir ochiq savol beraman. Siz super mega talant futbolchi bo'lgansiz yoshligingizda. Shu talantni necha foizidan foydalandim deb hisoblaysiz bugungi kunda? Necha foizidan foydalana oldim? Necha foizi qo'ldan chiqib ketdi deb o'ylaysiz? Endi 100% ayta olmayman. Agar 100% shu talantimdan foydalanganimda, men Yevropada o'ynagan bo'lardim. Aniq, men bunga ishonaman. Shu, xo'p, necha foizdan foydalandingiz unda? Necha foiz? Bir 60% da bordir. 50-60. Demak, yarim potensialingizni ko'rsata olmadingiz. Endi o'ziga yarasha shu qanaqadir sabablari bo'lgan. Shu jarohat ili bir nima deydi? Faqat o'zimga ham bog'liq bo'lmagandir. Atrofingizda yaxshi insonlar bo'lmadi, aynan ko'tariladigan paytingizda. O'sha qanaqadir moment bo'ldi, menda shunaqa bo'lmadi, yetishmadi. Menga qanaqadir yaxshi dalda berib, yana o'sha o'zimni yaxshi sport formamga olib chiqishga yordam bergani. Shunaqa jarohatdan keyin jamoa sobiq jamoadoshlaringiz bilan suhbatlashganimda, aynan shu intervyularga tayyorgarlik ko'rayotgan paytimda, shu qadar o'sha jarohatdan keyin o'yiningiz chiqmagan paytlari, hatto depressiyaga tushib qolib, futbolni yig'ishtirib tashlamoqchi ham bo'lgan ekansiz. Endi jarohat olganingizdan keyin har xil xayol fikrlarga borasiz. Endi bunaqa narsalar ham bo'ladi. Nu keyin yo'q, to'xta. Nimaga meni qo'limdan kelmaydi? Qo'limdan keladi. Kuchli bo'lishim kerak deb o'sha masalan odam o'ziga o'zi savol berib turadi-yu. O'shanaqa savol berib, yo'q, meni qo'limdan keladi, hammaga hali ko'rsataman deb shu oldinga harakat qilganmiz. Baxtakor jamoasi bilan uy masalasida sudlashdingiz. Bir nechta bosqichda davom etdi bu narsa. Yakun nima bo'ldi va xulosa nima bo'ldi bundan? Men hozir bizdan hozir tushunmagan muxlislarga siz o'ylab turguningizni eslatib o'tib ketaman. Jamshid Skanderovga Baxtakor tomonidan shartnoma uzaytirilish evaziga taqdim etilgan uy oradan 2 yil o'tgandan keyin adashmasam klub tomonidan qaytarib olindi, tortib olindi qaytarib sizning uyingiz. Keyin siz sud jarayoniga ko'chdi bu yog'i. Bundan bu yog'i bo'lgan voqea bizga qorong'i, marhamat shuni so'zlab bersangiz. 2017-yil jamoa bilan shartnomam tugadi. Keyin shu bir ikkita takliflar bor edi. Jamoa rahbariyatiga kelganmiz.
ruxsat bersanglar biz ketamiz. Keyin ruxsat berishmagan, biz jamoa bilan kelishgan holda yana 1 yil shu jamoada o'ynaydigan bo'ldim. 2018-yilning oxirigacha shartnoma tuzdi. Va shu shartnomada shu u ham kiritilgandi. O'sha shartnomada shu Jamshid Iskandarovga shu uy o'tkazib beriladi degan. O'shaning uchun biz endi bilardik, bu endi og'zaki-ku. Masalan, o'sha qo'l tashalgan, besh tashalgan. Endi faqat buni o'ziga ishonib qolmaslik uchun biz rahbariyatdan so'raganmiz. Bizga ana kak doverenniy qilib bergan. Hujjat. Hujjat qilib bergan. Shu biz ana uyni nomiga o'tkazib beramiz. Ular yetishdi, hozirgi momentda o'tkazib bera olmaymiz dedi. Nu biz buni o'tkazib beramiz dedi. O'shanga qo'lla qo'yib, pechatlar bosib berishgan. I o'shani asosida men o'sha yerda yashab kelganman. I paxtakor jamoasidan ketdim. 1 yil Lokomotiv jamoasida o'ynadim, 2 yil Koreyada o'ynadim. I mana Navbahorda men shu bu yil Navbahorga kelib qo'shilib o'ynab yurgan paytimda o'sha bu narsa boshlandi, olib qo'yish masalasi paxtakor tomonidan. I keyin sudlashdi. Sudda paxtakor yutib chiqdi. İyi, uyunu ben sekin topşırdım. Siz sütü yutkızdınız? Sütü yutkızdım. Alam kıladı mı? Şimdi cüdeyim alam kıladı. Şimdi şuna kabuğup çıktı, nemeyem kılardı. Bu cüdeyim, yani yakımlıyım arzamaz. Çünkü o şiddet otanım bile turgen ben. Bu cüneytçidir, yılla devam edi. Konu koşuna bağırıydın. Konu koşuna bağırıydın. Şimdi otanımını aldı da uzun alatı bu kaldım. Yani otanızı açıkçası çizgi doğru geldi o şekilde. Bize kaysıdır oyunu aldın, menge MİP'den telefon kılıp etip duruşuptu. 15 günde ano, uyunu boşaltı verdim. Bu cüdeyem ano, buldu, galatı buldu. Bu, bana çoğun. Siz hemen kendisiniz, sizge kongurabı buldu. Ha, kaysıdır oyunu aldın, telefon buldu. MİP'den bende yetişti, 15 günde boşaltı verdim yetişti. Yani hiç katta hiç kim gitmeyen ben bu narsanı. No, lekin o'sha qanaqa qilish kerak bo'lsa, men shuni vaqtida topshirib berib ketdim. Men o'zim uchun o'zim haqman, i halol chiqib ketdim. Endi qolgani ularga kifoya. Lekin endi bu narsa menga berilgandi. Uni siz o'zingizni ketib hisoblaysiz hozir ham. Ha, chunki men haq turganman-da, chunki etdi faqat men bo'lmaganman, 3-ta 4-ta kishi bo'lgan, i men bilan o'sha nima deydi, o'rtog'im bo'lgan. O'sha yerda shartnoma tuzishda shu narsa kiritildi. Kim o'rtog'ingizni ayta olasizmi ismini? Futbolchi adashmasam? Yo'q, yo'q, futbolchi emas. Futbolchi emas. Yo'q, yo'q. O'sha odamlarni o'zligi ham endi buni bilishadi, lekin paxtakor yangi rahbariyat bo'lgandan keyin endi bilmadim ular qanaqa gaplashdi, qanaqa kelishdi. Qanaqa orasida gap so'z bo'ldi, i menni olib qo'yishdi. Ikki o'rtada siz jabr cheksiz bundan. Shavkat Nasibullayevni babr istaymizmi yo'qmi, o'sha Nefshi Turomovni bilan eslaymiz. O'zgargan yo'q, o'zgargan narsa butun jahonga tanildik bo'ldi. Yomon taraf. Keyin men aytib yo'q, men penalti qo'yaman. Nima bo'lsa, bosim ortib boryapti, davleniya. Menga unaqa narsa o'tmaydi. 5-6 yil oldingi mafiya bor-ku, masalan, 10 ta hakam. Xohlaganini qiladi. O'rta Osiyodagi bizani hakamlar eng kuchlilardan bilaman. Nimaga Ravshan Ermatovlar chiqmayapti O'zbekistondan boshqa? Ochiqchasi xohlamayman-da gapirishga. Mana shu narsa bilan sal NITO tarafdan ko'rsatib qo'ydik O'zbekiston. Shu alam qilgan joy. Ro'zg'ul Berdiyev bilan nima bo'ldi qarshida? Oxirida to'g'ri, men ko'ra olmay qolgan vaziyat bo'ldi. O'sha mafiyani hozir ham ta'sir doirasi bormi bugun kunga kelib? 100% ayta olasizmi, hakamlik borasida hamma adolat bilan qaror qabul qilyapti deb. Sudya tut har bir minut ataka, har bir minut konsentratsiya, har bir minut stress. Oxirgi qarorim menga juda ham ta'sir qildi. 100%lik shkalada baholang chiqqan, necha foiz ishonasiz hamma hakamingizga? Bir kishi kirib,
Aytki agar bu komanda yutqsa bugun umuman sudistodan ketasansan. Bosim har doim bo'lgan, bundan keyin ham bo'ladi. Sud bo'lguncha 3 marta bordim Farg'onaga. VAR futbolimiz hakamlariga yordam berdim yoki to'sqinlik qilyapti. Nima uchun shu 11 metrlik qo'yganini, nima uchun shu qizil kartochka berganini hamma tushunish kerak. Xo'p, mana bu knopkalar nimani bildiradi? Bu nimani? Mana shu kadrni ko'rsatishingiz bormi? Buni bo'lganini sababi o'yinning oxirgi daqiqasida bo'lgan deb bildim. Qarshida o'yin o'tkazish murakkabroqmi yoki Namanganda? Men bergan savollarga to'liq vijdon asosida javob berdim deb ayta olasizmi hozir? 100%. Hozir ayni damda Superligada ishlaydigan hakamni o'rtacha daromadi qancha bir oyda? Sezilarli darajada narsa bor, lekin 1.5-2 yilga ham chiqarilik. Jan Skenderov Koreyadagi faoliyatini zo'r boshladi. Zo'r, ya'ni bomba boshlandi. Lekin nima uchundir oxiriga kelganda shu murabbiylar almashgandan keyin o'zimga Koreyadan qaytib kelishining sababi nima? Yaxshi boshlagandingiz juda ham. Koreyaga bordim, so'ngdan klubiga qo'shildim. Juda ham zo'r kutib olishdi. Juda ham zo'r shahar. Juda ham chiroyli, odamlari ham juda zo'r. Jamoa ham juda zo'r, yaxshi. Qanaqadir nima dedi? Tez moslashib ketdim. Mentaliteti qanaqadir bizga yaqin. Ana odamni hurmat qilishi, gaplashishlari yaxshi. O'zini katta tutmaydi. Murabbiylar ham masalan borganda gaplashilgan. Bizdan qanaqa yordam kerak bo'lsa, senga biz tayyormiz degan. Qanaqadir muammoing bo'lsa, kelib aytishing mumkin deb. Faqat shu bizaga kelib, yordam berib, o'zing ko'rsatsang bo'ldi degan. Nu, Xudoga shukr, yaxshi borib qo'shilib, shu 1 yil o'tkazdim, yaxshi. Shartnomani 2 yilga tuzganmiz. 2-chi yil ham borib qo'shildim. Hammasi yaxshi. Zuborlarni o'tdi. Endi 2-chi yil ham yaxshi kuchli bola olindi, chunki yaxshi yuqori maqsadlar qo'yildi. Masalan, kuchli tepaliga, 6 taliga kirish edi maqsad. I kak men o'zimni asosiy futbolchi ko'rib yurdim. Chunki zubor davomida shunaqa bo'lib keldi. Aynan siz atrofingizda qurildi jamoa. O'zimni kak ana 100% ishonardim, kak asosiy futbolchilardan bittasi men. Hech qanaqa shubha yo'q edi. Nu endi ularda o'sha mentaliteti bor. U hech kimga qarab o'tirmaydi. Kuchlimisan, kuchsizmisan? Endi o'zini o'ylashi bor, o'zini fikri bor. I o'shanga qarab, uji chempionatlar boshlandi, o'shanga qarab o'zligi qaror qilishdi. Bitta ikkita o'yinlarda boshida o'ynamadim. Daji shunaqa kulla bo'ldi, ana 18 taligiga ham tushmadim. Zaifga ham tushmadim. I keyin o'ylab qaradim, mani ko'rmayapti kak o'sha jamoasida. O'sha ketish masalasini ham o'ylab ko'rdim. Keyin ular endi ko'rib bilib turibdi. Borib gaplashdik. Yo'q, bizda unaqa hech ana seni ketkizish planimiz yo'q. Sen kak bizga keraksan. Sen chetdasan deb aytishgan. Nu men bunga qaramasdan o'zim uji oldimga maqsad qo'ydim, asosiy tarkibga chiqib olaman deb. Juda ham mehnat qildim. O'sha trenirovkada kurashdim har bittasi bilan. O'sha kurashganimni evaziga yana sostavga chiqib oldim. O'sha sostavda o'ynab, chiroyli o'yinlarimni ko'rsatib, shu jamoaga yordam berdim. Mani o'zimcha ana 1-chi yil ko'p o'ynadim-u, 1-chi yil borib ko'p o'ynagan bo'lsam, baribir ko'nglim to'lmadi. Lekin 2-chi yil kam o'ynagan bo'lsam ham, lekin mani ko'nglim to'ldi. Ikkinchi mavsumingizdan. O'zimni o'yinlarimdan. Shunaqa ayta olaman 100%. Nu ular bilan men chiroyli xayrlashdim. Ular mendan ko'ngli to'q bo'ldi. I men ulardan masalan rozi bo'ldim. Menga nimaki yaxshi sharoitlar qilib berdi, rahmat dedim. Menga yana taklif berishdi. Endi taklifda endi ozgina qanaqadir shu kelisha olmadik, o'shaning uchun qaytib keldim.
Siz O'zbekistonga qaytayotganingizda sizda 5 tadan o'sha variant bor edi. 5 ta yoki 4 ta bo'lishi kerak. Agar yodim ko'dan ko'tarilmagan bo'lsa, nima qaysi faktor evaziga Navbahorni tanladingiz? Navbahorga kelishim. Endi birinchi o'chirda paxtakorda, ya'ni yillar davomida birga ishlab kelganmiz, Samilaka Vitislavich sababchi bo'ldilar deb ayta olaman. 100%. I yana bitta ustozim Viktor Jalilov Romanovich. Shularni hurmati evaziga men keldim. Mana siz ketgan paytingizda chempionatimizning saviyasi va kelganingizdan keyingi saviyasini solishtirib ko'rdingizmi? Qaysi biri oldin avval yaxshiroqmidi saviyasi chempionatmi yo bugungi chempionatning saviyasi o'sganmi fikringiz? Kichik pauzadan keyin qaytdingiz-ku. O'zbekiston chempionatimizning saviyasiga keladigan bo'lsak, endi oldin kuchli ili kuchsiz deb ayta olmayman, lekin bu yil ayta olaman, juda ham kuchli bo'ldi. Bu yil chempionatimiz menimcha o'sdi deb o'ylayman. Chunki mana tur oxirlarigacha ham chempion aniq bo'lmadi. Ili pastda ham qanaqa kurash bo'ldi. Yo, mana intriga o'z yo'liga. O'yinlarning sifati, darajasi, ijrochilar borasida. Yo, mana masalan 2 yil o'sha Koreyada o'ynab kelgan bo'lsam, O'zbekiston chempionati bu yil juda ham kuchli bo'ldi. Bu yil oson o'yinlar bo'lmadi. Navbahor safida 2 ta kumush medal qo'lga kiritdingiz. Kubok finalida mag'lubiyatga uchradingiz va o'sha kerakmas 2 ta o'yinda yo'qotilgan ochko sababli chempionlik poygasida ham kumush medalga ega chiqdingiz. Nima yetmadi bu yil Navbahorga deb o'ylaysiz chempionlikka? Hech yo'q bitta frontda. Endi avvalambor birinchi o'chirda menimcha nasibade bizga shu narsa nasib qilmagan ekan. Nu bu narsalarga keladigan bo'lsa, endi bor, endi o'ziga yarasha plus minuslari bor. Men o'ylayman, oxirlarga qarab jamoamiz ozgina charchadi deb o'ylayman. Keyin o'ziga yarasha bizda ko'p jarohatlar bo'ldi. O'sha futbolchilarni o'rnini bosadigan o'yinchilar topilmadi. Masalan, finalda ham sanab o'tdingiz-ku, nechta futbolchida jarohat borligini. O'sha finalda ham masalan 3-4 ta bola 100% lik jarohati bilan o'ynadi. Boltaboyev uzatma. Kimga hozir zarba berish uchun yaxshi imkoniyat bor. Gol! Mana nihoyat Navbahor Nasaf o'yinida muvozanat tiklanyapti. 1-1. O'sha narsalar ham bizga xalaqit qildi. Masalan, to'liq sostav bilan o'ynasangiz baribir boshqachada. To'liq kuch bilan o'ynasa, to'liq kuch bilan, to'liq o'sha jamoadoshlaringiz 100% tayyor bo'lib o'ynasa, bu boshqacha narsa. Juda alamli mag'lubiyat bo'ldi o'sha finalda, kubokda. Vaholanki, hisobni tenglashtirgandan keyin Navbahor dominantlik qilayotgandi o'yinda. Hech kim o'ylamagan, hech kim kutmagan narsa bo'lib ketdi. Siz endi Paxtakorda ham ma'lum vaqt o'ynadingiz, mana endi Navbahorda ham. Masalan, sizni Navbahor muxlislari o'ziniki, ya'ni svoy qabul qiladi. Juda qisqa muddatda muxlislarning mehrini qozondingiz. Jamoani asosiy yetakchisiz, xuddi Paxtakorda bo'lgan ekan. Endi men o'ylaymanki, savolga albatta javob berasiz. Paxtakorda bor, Navbahorda yo'q. Navbahorda bor, Paxtakorda yo'q narsa bormi bu ikkita jamoaning o'rtasida? Shoshmay batafsil javob berasiz. Endi Paxtakorga keladigan bo'lsak, o'sha yerda katta bo'ldim. Endi Paxtakorni to'g'risi juda ham yaxshi ko'raman. Endi bu hayotimni nima deydi, o'sha futbolni boshlashim, hayotimni yarim qismi o'sha yerda bo'ldi-da. O'sha yerda ko'rinib hammaga tanildi, o'sha yerda katta bo'ldi. Bu yuragimni o'sha yuragimdan joy olgan. Chunki bu klubni ota-onam yaxshi ko'radi. Oila a'zolarim yaxshi ko'radi. Men o'zim ham juda yaxshi ko'raman. Endi o'sha akademiyadan boshlab keladigan bo'lsak, hech o'ylamaganman o'sha asosiy tarkibda Paxtakorda 10-raqamda o'ynayman deb. Bu faqat orzu bo'lgan. Mana shu orzularimdan bittasiga erishganman. Paxtakor O'zbekistonimizni nima deydi? Birinchi raqamli jamoasida hamma biladi. Paxtakorni juda ham yaxshi ko'rishadi, lekin
o'yinlarga muxlislar kam keladi. Lekin muxlislari juda ham ko'p, paxtakorni ham. Lekin o'yinga, stadionga kelishmaydi. Bu bitta narsa aytolayman. Endi Navbahorga keladigan bo'lsak, shu jamoada mana shu 1 yil davomida harakat qildim. Xudoga shukr kam bo'lmadim. Navbahor jamoasining yutug'i o'sha muxlislari juda ham ko'p. Ular stadionga kelib muxlislik qilishadi. O'sha masalan 1 yil davomida har bitta o'yinimizga juda ham ko'plab muxlislar kelib, ansvat bo'ldi hammasi. Navbahorning yutug'i mana shu muxlislarda. Namangandagi muxlis haqida gap ketdi-yu. To'g'risi ayrim vaziyatlar bo'ladi. Shaxsan tashqaridan ko'rib tushunamanki, Namangandagi o'shani dahshatli atmosfera bor-ku. Ko'plab Navbahor futbolchilarining o'ziga ham aks ta'sir bergan vaziyat bo'ladi. Qaysi ma'nodaki, bunaqa katta bosimda o'ynamagan futbolchilar o'zini yo'qotib qo'yishi mumkin. Men qaysi o'yinligini aytmayman, bitta o'yinda ko'rdim, siz bitta jamoadoshingizni shu qo'lidan o'sha bir balo urushib o'ziga keltirgani qo'yib yubordingiz-da. Navbahor futbolchilari shu bosimni qanaqa his qiladi? Qiyin emasmi bunaqa bosimda o'ynash? Liq to'la stadion bilan. Har bitta hakamning xushtayligi, har bitta epizodga reaksiya bildiradigan stadion. Bu narsaga keladigan bo'lsak, o'ziga yarasha o'tganingizdek juda ham yaxshigina bosim bor. Chunki mana bu yil o'sha nechtadir futbolchilarimiz o'sha bosimdan o'ta olmadi deb o'ylayman. O'sha zaminida qolib ketishdi, yoki o'ynagan payti o'zini yaxshi ko'rsatisha olmadi. Chunki yaxshi futbolchilar bor edi-da, sifatli yaxshi futbolchilar chaqirilgandi. Nu, futbolda bu bor narsa, endi kimdir o'zini yaxshi ko'rsata oladi, mana bosimda, kimdir azgina yo'qolib qolishi mumkin. Shunaqa vaziyatlar ham bo'ldi, biz qo'ldan kelgancha bolani dalda berib turdik, o'zini yaxshi ko'rsatishga qo'llab-quvvatlab turdik. Nu, o'ziga yarasha yaxshigina bosim bor. Navbahor maydonida o'ynash. Siz mavsum yakunlangandan so'ng erkin agent maqomida edingiz. Sizda variant bor edi, xorijga ketish varianti. Nima uchun qoldingiz Navbahorda? Qolganimni sababi mana bu yil mana o'ynadim, o'sha yerda kam bo'lmadim. To'g'risini aytsam, bu moliyaviy tomondan kelib chiqyaptimi? Yo'q, har bitta narsadan kelib chiqqanimiz olib qarasam-da, masalan, kam bo'lmadim. O'tda hozir maqsad bor. O'tda hozir maqsad bor, masalan, keyingi yil o'sha Liga Chempionlikda o'ynash, guruh bosqichida. Keyingi yil mana shu chempionlikka kurashish. Mana hozir yaxshi, yana ko'rib turibmiz, futbolchilarni taklif qilishyapti. Ya'ni ambitsiyalar uchun qoldingiz. O'sha jamoada keyin qanaqadir o'zimni o'rnimni qoldirib ketish. Tarixda. Ya'ni Navbahor muxlislari sizni o'ziniki sifatida eslab qolishini xohlaysiz. Juda ham xohlayman bu narsani. Masalan, oradan nechidir yillar o'tib, shu meni ham eslashlarini. Ayni damda mana Jamshid Iskandarov o'zini 5 yildan so'ng qayerda ko'ryapti? Qaysi klubda? Endi oldindan u bu narsa. Yo'q, taxmin. O'zingiz istagingiz 5 yildan so'ng qayerda, qaysi jamoada to'p surayotgan bo'lasiz? Baribir reja bo'ladi har bir insonda. Endi niyat qilaman. Shu orzu niyat qilaman, harakat qilaman, mehnat qilaman. Xudo xolasa shu Yevropaga ketish. Shu Yevropani bir qaysidir jamoasida o'zimni sinab ko'rish. Mayli bir legioner bo'lish. Shu 5 yil, mana shu 5 yil ichida shu qanaqadir bir jamoaga, yaxshi jamoaga borib, shu legioner bo'lib, yana 2-3 yil kamida o'ynab kelish maqsadim bor. Mana 30 yoshga yaqinlashyapsiz. 30 yoshsiz deylik. Bu professional sportchini karyerasining eng muhim palla kirdi hozir. Hozir eng pik formadasiz va bu yog'iga endi juda kam vaqt qoldi. Sport formani bu yog'iga qarab baribir pasayib boraveradi futbolchida. Bu fakt, buni jahon futboli ko'rsatyapti, baribir istaymizmi yo'qmi, yillar o'z so'zini aytadi. Jamshid Iskandarov futboldan topgan narsalari ko'proqmi yoki yo'qotganlarimi futbol ortidan? Yo'q, futboldan ko'p narsa o'rgandim, ko'p narsa topdim. Bundan hech ham
afslanmayman shu sportchi bo'lganimdan, futbolchi bo'lganimdan. O'zi aslida Dangal loyihasining yashirin funksiyasi suhbatdoshni inson sifatida, ya'ni shaxs sifatida ochib berish. Shu bois blitz savollarga o'tamiz, imkon qadar to'g'ri javob berasiz savollardan qochmagan holda. Xo'p, tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Harakat qilaman. Ayni damdagi Superliganing eng zo'r 3 ta futbolchisini sanab bering. Bizda bu yil o'ynadi Rustam Jon Ashurmatov bittasi. İkincisi Ali Qulov. Husniddin. Uchinchisini balki o'zingiz qo'yarsiz, uchinchisiga. Yo'q, o'zimdan tashqari 3 ta ayta olay. Bo'l. Uchinchisi lekin qiyin bo'lib turibdi. Chunki juda ham ko'pdi. Bittasini tanlaymiz. Yaxshi futbolchilar juda ham ko'p. Yaxshilar juda ham ko'p, eng zo'rlari kam. Men umid qilaman, mana yangi mavsumda o'zini juda ham yaxshi ko'rsatadi deb Farrux Ikromov. Yaxshi tanlov. Bu endi unga avans sifatida aytildi. Endi buni sal qiyroq bo'ladi. Siz bilan birga to'p surgan eng zo'r 3 ta futbolchini sanab bering. Eski futbolchilar ham bo'ladi. Farqi yo'q. Karyeringiz davomida siz ertaga nabiralaringizga, farzandlaringizga shu futbolchi bilan o'ynaganman deb faxr bilan ayta oladigan 3 ta futbolchi. U xorijdan bo'ladimi, o'zimizdanmi, farqi yo'q. Men mana faxrlanib ayta olaman. Birinchisi Anvar Soliyev. Anvar aka. İkincisi Odil aka Ahmedov. Uchinchisi Jaloliddin Masharipov. Xo'p, hozirgi darajaga yetishishingizga eng katta xizmat ko'rsatgan 3 ta insonni sanab bering. Birinchisi Xorazmda murabbiyim bor. Olimboy Davletov. İkincisi Paxtakor akademiyasida o'zi qo'shilganimda Kim Dmitriy Makarovich. Uchinchisi o'zi katta futbolga mana olib chiqqan Viktor Jalilov Romanovich. Shu chaloliga. Qanday insonlarni hurmat qilish shart emas deb hisoblaysiz? Sizdan foydalanadigan Jahon chempionatiga yo'llanma yoki o'zbek futbolidagi halollik, qaysi biri? Bizani milliy terma jamoa jahon chempionati o'ynashini aytib turibsizmi? Qarang, tarozi bir pallasida jahon chempionati yo'llanmasi, bir tomonida O'zbekiston futbolidagi halollik. Qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? O'zbekiston futbolida birinchi halollik qilib, keyin jahon chempionati. Xo'p, o'zbek futboli rivojlanyaptimi yoki bir joyda turibmizmi? Men o'ylayman, o'sha futbol rahbariyatlari menimcha shu O'zbekiston futbolini rivojlanishida katta ishlar qilyapti. Xo'p, ish qilinyapti. Futbolimiz rivojlanyaptimi? Keling, adolat yuzasidan javob bering. Men o'ylashimcha rivojlanyapti. Sevgi yoki do'stlik? Sevgi bo'lsa, do'stlik ham bo'ladi. Bittasi. Mana ikkalasini bittada qildim-ku. Ikkalasini bittada qilib bo'lmaydi. Yana qaytaraman, sevgi yoki do'stlik bittasi. Endi bu yog'iga blitzni qisqartiramiz yana ham, ikkalasidan bittasini tanlaysiz. Sevgi yoki do'stlik. Sevgi. Real yoki Barsa? Barsa. Klopp yoki Guardiola? Guardiola. Messi yoki Ronaldo? Messi. Jarimadan urilgan gol yoki 3 ta assist? 3 ta assist. Katta pul yoki mashhurlik? Mashhurlik. Masharipov yoki Shomurodov? Masharipov. Va so'ngisi Paxtakor yoki Navbahor? Paxtakor bu o'tmish. Navbahor bu kelajak. Agar ikkisini taroziga qo'ysa qaysi biri og'irroq tosh bosadi? Hayotingiz davomida Paxtakor bilan bo'lib o'tgan voqealardan kelib chiqib. Endi Paxtakorda katta bo'lganman. Bundan juda ham xursandman. Ey rahmat aytaman.
Ну уже бу уже тарихта ёзилиб қолиб кетилган нарса. Энди мен Навбахор футбол клуби билан янги тарих ёзмоқчиман. Бугун биз билан орта қолган мавсум давомида Ўзбекистоннинг энг яхши футболчиси деб эътироф этилган Жамшид Искандаров бўлди. Жамшидга ташриф учун раҳмат. Вақт ажратганингиз учун сизни yana студиямизда кутиб қоламиз. Раҳмат, саломат бўлинг.